Qarshi shahar ko'chalari bo'ylab avtomashinasi olti yon oynalarini ruxsatnomasiz qoraytirganlar noqonuniy tarzda shaxsiy avtomashinasiga sirena va migalka o'rnatib jamoatchilik tartibini buzgan haydovchilarga nisbatan qonuniy tartibda choralar ko'rilib, transport vositalari vaqtincha saqlash jarima maydonchalariga joylashtirildi. Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tegishli farmoyishiga asosan Qarshi shahar ko'chalari bo'ylab jinoyatchilikka qarshi kurashish, sodir etilayotgan mudhish yo'l-transport hodisalarini oldini olish va jamoat tartibini saqlash maqsadida sohaviy xizmat xodimlari bilan hamkorlikda tungi reyd tadbirlari olib borilmoqda. Qarshi shahar Islom Karimov ko'chasida tungi reyd olib borayotgan vaqtimizda Damas rusumli 70U 797MA davlat raqam belgili avtomashinasi to'xtatilib tekshirilganda avtomashinaga tegishli ruxsatnomasiz sirena qurilmasi o'rnatganligi aniqlandi va ushbu haydovchiga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirildi. Tegishli ruxsatnomasiz olti yon oynalarini qoraytirib olganligi aniqlandi va tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtotransport vositasi vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydonchasiga joylashtirildi. Me'yoriy hujjatlari yo'qligi aniqlandi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtotransport vositasi vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydonchasiga joylashtirildi. Transport vositasini olti yon oynalarini ruxsatnomasiz qoraytirganlar noqonuniy tarzda shaxsiy avtomashinasiga sirena va migalka o'rnatib, jamoatchilik tartibini buzgan haydovchilar, haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmaganlar, me'yoriy hujjatlarsiz harakatlangan va spirtli ichimlik iste'mol qilib, qo'pol qoidabuzarliklar sodir etgan haydovchilar aniqlanib, ularning barchasiga qonuniy tartibda choralar ko'rilib, transport vositalari vaqtincha saqlash jarima maydonchalariga joylashtirildi. Ma'lum avtomashina Qarshi shahar majburiy ijro byurosi tomonidan qidiruvda ekanligi ma'lum bo'ldi. Tegishli tartibda jarima maydoniga qo'yib yuborilmoqda. Yuk onasida trapan o'rnatilgani aniqlandi. Hujjatlarsiz ma'muriy bayonnoma to'lib avtomashinani tegishli tartibda jarima maydonchasiga qo'yiladi. Bu kabi reyd tadbirlarni olib borishdan asosiy maqsad fuqarolarimiz xavfsizligini ta'minlash, yo'lda harakatlanayotgan qoida buzarlarni aniqlab, yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olishdan iboratdir. Reyd tadbirlarimiz viloyat bo'ylab davom etmoqda.